Agar biz hozir bu taraflarga kirib ketadigan bo'lsak, hech qanaqa tizim qilmasligimiz kerak, hech qanaqa imtiyoz bermasligimiz kerak, chunki xohlagan narsani xohlagan inson ham plusini ham minusini topib berishi mumkin. Bu gapni oxiri bo'lmaydi. Masalan, kezi kelganda ayrim mezonlardan noto'g'ri foydalanish ham hollari kuzatilyapti. Sun'iy tarzda odam sonini ko'paytirish, ko'rsatish naqa. Ya'ni shaffof tizim bo'lgandan keyin hech kim aralashmaydi, bu qanaqa ball olsa o'sha ballni olyapti. Lekin biz aytayapman, 3-chi versiya, 4-chi versiya chiqqanda qanchalik bu raqamlar haqiqiy, haqiqatga mos, xosligini tekshiradigan tizim bo'yicha ham bosh qotirishimizga to'g'ri kelyapti. Nimalardir qop ketib kirib o'tib ketib qolishi mumkin. Bitta ikkita holat bo'lishi mumkin, lekin mana soliq qo'mitasi xodimlari, savdo sanoat palatasi, biz bular bilan ishlayapmiz. Mana bizni kengash ishlayapti-da. Ya'ni qanaqa mana shunda qiz aytayotgan salbiy holatlar uchrayapti. Masalan, kerak bo'lsa biz hollardagi tadbirkorlar shunaqa holatlarni bilishsa, ular signal berishi mumkin. Sizlar ommaviy axborot vakillari sizlar signal berishingiz mumkin. Ya'ni bu reytingi hammani fikrini olib, to'g'ri fikrlarni jamlagan holda to'g'rilamasak, biz 3-4 kishi o'tirib olib, hamma narsani yaxshilay olmaymiz. Shunga mana holatlar bo'lishi mumkin, ehtimollik bor. Ammo lekin yaxshi tarafining ehtimolligi 99% bo'lsa, yomon holat 1%. O'sha 1% uchun 99% uchirib tashlashingiz noto'g'ri bo'ladi.